Bizler bilen bir gelikte bana Allah razı olsun. Hoşnut tuman, Uveyde tumanıdan, Allah'a da sahavat karavanlarıdan. Bana köp yıllardan beri hizmet kılıyıp durgan biraderlerimiz gelişken. Allah olası bir gelikte cereyanlarda güzetemiz. Umutcan baba, min dertke dava. Aleyhisselam. Davolanishlar qalay bo'ldi? Yaxshi. Doktorlar qiyna vermadimi o'kin dori bilan? Opa yaxshi mısınız? Naza yaxshi mı? Zimisiz? Otlar zor mu? Qalay bo'ldi davolanishlar? Yaxshi. O'zgarish bo'ldi mi yo'q? O'zgarish endi bo'lyapti. Bo'lyapti mı? Sal og'riqlar. Bir kurs lichenya bo'ldi mı? Ha, bir kurs. Ay, yaxshi. Umidjon qalay maza? Yaxshi. Ukoldan qo'rqmadingiz mı? Yo'q. Olmasa opa bana omonatlar da olasa indi biz nimaligini ham bilmeyiz. Andijondan bitta opamiz alohida Umidjonga mana shu narsalarni omonat qilib berishga, uni bir ko'rib olasiz. Nima borligini ham bilmaysiz. Bir ko'rib qo'ysangiz ham bo'ladi. Umidjon sizga berishib yubordi. Osha xolangizlarga bir duo qilib qo'yasiz, ha? Bo'ptimi? Endi bundan tashqari mana qo'shni tumandan, Buvayda tumandan Al-Ihson guruhini tashkil qilgan birodarlarimiz kelishgan. Bunlar da Allah'a da hediyeleri var sizlerle, Allah'a da olasın, bana az avukatlardan, başkadan. İçkari kalkır bir oraya, ne var mı? Müslüman kuman. Bir oraya içkari. Ama can kalıysız? Yaşı. İyi, iyi. Tepteki toprağısız mı? Korkmadınız mı kolda ağrılarda? Yok. Ha? Yok. Ağrı çıkmadı mı? Asetke koyuş olsun mu? Asetke koyuş olsun mu? İhsallar yan, pullar yan varken, ana şunu yan bir Allah'a da kapalı asat o akı koyar sopa. Ana Umidjon indi Kumda köp köp yuvarlası boptu mu? Siz yakışık kurardınız ha? Ha? Ayağınız gibi küçük olaydı da. Ondan olaydı. Yugur var askin. Boptu mu? Ha. İnternetke bari yapsın mı? Ha? İttaki var adam. Zavuş neyse ha siz etmiyorsunuz. Her zaman da var attı. Özü şuna kadar. Hepte de bir mette var. Hepte de bir var attı. İki de okuydu. Allah açıp oladı bu. İki de. Allah açıp oladı bu. Ama her konu varsa bir haftada bir borattı, bir hafta ders alıp geliyor. Ya Umidjon, getip koyun, Allah açı bandı koyun. Ay açı bandı. Kim bol askerde bu seniz? Amerikalar getip koyun. Direktör bol adı bu. Mektepke mi? Ha? Mektepke direktör olası. Şehzat Can da onunla kolaydı, orun basalım. Yok o. Şehzat Akaz'a cevap verir oramız mı? Ha, Şehzat Can da onunla orun basalım. Ha, bol. Ha Şerzat boy bunga o'rin basar bo'ladi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Ondan bo'shatib chiqib ketadi. Yo, Sherzodbekni o'rin basar qilib olaverasiz, ha? O'zingiz domlangizni. Aka qaytdi, aka. Yo, hop qo'yib. Yo, hop qo'yishdi mi? Mazasi yaxshimi uni ham? Ha, yaxshi. Qachon baliq ushaymiz endi, ey? Nima shart? Yo. Menga va'da berdingiz-ku? Bugun. Bugunmi? Ketdik hoziroq. Qani qarmoq? Ya, hatta yaşka yaşka. Şu bir şeyimiz mi? Hayır. O meyde ha onda? Soğuk otup oladı ha? Soğuk. Mezze boktu ya. Hemen acayip kum kugubu. Mezze kılıyorsun tam aşağı. Balıklara misal nema kılı yaptı mı? Çıkardı. Kün ne yaptı mı? Kün müydü, kamış kuttu. Kurbağalar çi, kurbağalar sayıra yaptı mı? Ha? Mezzedir ha? Yok. İyi nema ki? Ovazlar mezze yok. Kül seyiydi. Ay yaşa. Zor bola da bu Umidjon. Ama yaxşı ko'radi da buni. Ama sog'inib qolyapti sizni. Umidjon. Ancha yaxshi bo'lib qolibsiz ha oldingizda. O'rtoqlaringizni ham ko'ryapsizmi? Bu kuni keldi-da. Maktabga. Maktabga kelishdim. Siz doktorga kelishdim. Siz doktorga borib, rosa mashinalar mindingizmi? Ha, akangiz buni. Ha. Yomansiz akan, yomon haydab qo'ydilar-ya bizni ham. Dag'dag' urib yubordingizmi bir ikkita joylarga? Shart mashina shikam ketdi. Qizil, ha? Shart mashina shikam ketdi. Qirqanib ketdimi? Siz qizil mashina mindingiz shekilli. Qizil mashina mindim. O'zlari shuni tanlab olishdi-da. Qizildi. Sarida taklif qildik-a, ko'nmadingiz-a? Qizilda minaman.
Ana azizler, mana şu Umidjon farzandımız cennet rayhonları deyiladi bular. Allah razı olsun. Ana yaş bo'lishiga qaramay Alloh taolo bir katta dard bergan ekan. Ana shunga sabr bilan yashayapti. Bu tengqurlar ko'chalarda o'ynab, yugurib yuribdi. Allohdan so'raymiz mana bir ko'rs Alloh razı olsun sizlardan. Mana ko'maklaring bilan, ihsonlaring bilan ana Toshkentga borib, tashxis qo'ydirilib, katta professor qo'yib berishdi. Mana birinchi kurs dorini tugatishdi. Endi ikkinchi, uchinchi bosqichlar turibdi, xudo xolasa. Endi o'sha shifokorlarimiz tavsiyalari ko'proq tuxum, go'sht mahsulotlarini ko'proq iste'mol qilishini, qatiq, shunga o'xshagan narsalar ko'p iste'mol qilishda tavsiya qilishgan. Asosan mana shu quvvatsizlikdan kelib chiqar ekan. Mana shunda inshaalloh dori bilan birga o'zi avvalambor Alloh shifo Allohdan. Sal narsaga ham Alloh shifo bersa, o'zi tuzuk olib ketaveradi. Endi Alloh mana ko'rib turgan musofir, Allohning erka toy bandalari, sizlardan iltimos. Mana shu farzandimizga ham alohida bir duo qilib turasizlar. Uni orzulari juda ham katta. Direktor bo'lmoqchi. O'shancha sarlavha ostiga bo'lajak rahbar deb doim biz sarlavha qo'yamiz mana shu farzandimiz uchun. Xohlasa Sberbank kartalari bor. Va bundan tashqari shu Uzcard holatlarini qo'yganmiz. Qanaqa kimda go'zal niyatlari bo'lsa, alohida yaxshi niyatlar bilan qilinsa, ajabmaski, mana bu farzandimiz ham tengqurlarga qo'shilib, yugurib, o'zi aytgan kasbni egallab, kelajakda avvalambor dinimizga, muborak dinimizga va xalqimizga xizmatda bel bog'lasa degan niyatlarimiz, juda go'zal niyatlarimiz bor. Chunki Alloh taolo marhamat qiladi, sa'idu billah. La taqnatu min rahmatillah. Allohni rahmatidan noumid bo'lmanglar deb. Allohning rahmati juda ham cheksiz. Biz o'ylamagan, aqlimiz yetmagan ishlar bo'ladi. Shuning uchun insonda noumid bo'lishlikka, qila olmayman, bo'lmaydi deyishlikka haqqi yo'q. Alloh iroda qilsa, sal narsa bilan bo'laveradi. Mana buni misoli Ayyub alayhissalomning misollari. Ayyub alayhissalomni qanday Alloh taolo sinovlar bilan sinadi. Hatto umuman o'zini tuta olmaydigan darajada quvvat mutlaqo qolmaganda Alloh taolo urkul birijlik dedi. Ya'ni oyog'ingiz bilan yerda teping dedi. Ana shuni sabab qildi Alloh taolo. Bo'lmasa chaqaloqchalik quvvatlari bo'lmagan Ayyub alayhissalom, chunki bemorlikdan yangi tuzaladigan paytda oyoqlari bilan yerni shunday tepganlarda Allohning qudrati bilan yer tagidan suv otilib chiqdi. Ha va mug'tasalun baridu va sharob dedi. Mana bu siz uchun usul qiladigan suv va ichadigan suv dedi. Mana shifo bo'ldi. Har bir narsada demak biz o'ylamagan narsalar bo'la, faqat sababiyatini Alloh tushirib qo'yadi, nozil qilib qo'yadi. Ozgina harakat bilan aslida barokatni beradigan Alloh taolo bo'ladi. Inson shuning uchun sababiyatini qidiraverish kerak. Mana biz o'ylamagan misol uchun bir halol mahsulotlarda bu farzandimizga ehtimol shifo turgandir. Uni siz va bizlar bilmaymiz. Balki siz azizlar tashlayib turgan o'zlaringda nazlaringda kichkina bo'lgan 10 rublmadi, 20 rublmadi, uni ehsonni katta kichkinasi bo'lmaydi. O'sha joyga yashirilgandir. Uni bilmaymiz azizlar. Shuning uchun ehson qilyapti turgan odam ham, biror narsani hadya qilyapti turgan odam ham ko'niga kelmasdan yuragidan chiqdimi bo'ldi, katta kichkina deb sanamasin. Biz bilmaymizki Allohning nazdida u Uhud tog'ini tillosini ehson qilib olgandan ko'ra afzalroq bo'lishi mumkin. Shu sababli azizlar, yaxshi niyatda ana shunday ihsonlarda bardavom bo'laversak, Alloh taolo siz azizlar sabab, boshqa insonlar sabab ana shunday qalbi o'ksik insonlarga ham Alloh bir quvonch beradi. Shu sababdan Alloh shifo beradi va yurtimizga, elimizga Alloh fayzini, barokatini nozil qiladi. Va'dasi haq azizlar. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qasam lafzi bilan aytgan narsalari, aytgan qasam ichgan holatlari juda ko'p. Demak, Rasululloh qaysi joyda qasam bilan boshlagan so'zlarda bir katta hikmat bo'ladi. Ana shunda aytadilarki, "Favallazi biyadihi." Mening jonim uning qo'lida bo'lgan Alloh azza va jallaga qasamki, dedilar Rasululloh alayhissalom. Ihson qilguvchi bandani mablag'i hargiz kamaymaydi, dedilar-da. Mana dunyoda qarasak, azizlar, nimani ishlatsa kamayib ketaveradi. Idishimizda suv bo'lsa ichsak kamayadi. Hatto quyoshga qo'yib qo'ysak ham ko'paymaydi, kamayadi. Nimaga? Parlanib ketadi va hokazo. Usti boshimiz ham shunday, kiygan sari ratiq ketaveradi. Hamma narsa shunday.
Lekin ehson qancha ishlatgan sari joyiga urishni bilsak agar, ehsonni joyiga qiladigan bo'lsak, mana shu bergan mablag'imizga Alloh nima deyapti? Nima deb va'da beryapti? Mana biz aqlimiz olmaganligi uchun, biz zaif banda bo'lganimiz uchun Alloh bizni hayotimizdan zarbul masal keltiryapti-da ehson qilguvchi bandalarga. Alloh aytayaptiki, "Estaizu billah. Masalul lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah." Alloh yo'lida o'zlarini halol ishlab topgan mablag'lardan ehson qilguvchi bandalarni o'xshashligi mithlu habba, bir dona bug'doyga o'xshaydi. Mana bir dona bug'doy. U nimani hal qiladi? Tursa turaveradi. Mana shu bir dona bug'doy tursa turaveradi, ko'paymaydi hech qachon. Yoki bir qop bug'doy ko'paymaydi hech qachon, o'sha bir qopligicha turaveradi. Ozaysa ozayadi, lekin ko'paymaydi. Mana shu bir dona bug'doyni fasl kelganda shundaycha yerga qadasak va ishlovini bersak, Alloh nima deyapti? Shu bir dona bug'doy ambatat sab'a sanabil. U Allohning qudratidan o'stiradi, mana shu bir dona bug'doy o'sib chiqadi-da eng kamida 7 ta tuplaydi deyapti. Eng kami 7 dona tuplaydi ekan. Eng kamini Alloh aytayapti. Undan ham ko'p tuplashligi mumkin. Ana shuni har bir tuplaganida yetilib hosil yetiladigan paytda mi'atu habba, har bir boshog'ida 100 donadan bug'doy bo'ladi. Ana demak, bir dona bug'doy ekyapmizda 700 qilib, 1 kilo bug'doy ekyapmizda 700 kilo qilib qaytaryapmiz. 1 tonna bug'doy hosilini ana fermerlar bo'lsa ekyapti-da, o'sha hosilni olmayapti, 700 qilib olyapti. Eng kami bu. Alloh bersa, u sentnerni farqi yo'q. Faqat buni sharti nima ekan? Mana endi ko'pchiligimiz aytishligimiz mumkin. Ha, biz bunaqa ehsonlardan juda ko'pini qilyapmiz. Nimaga biz sezmayapmiz mana bu mablag'imizga mablag' qo'shilishligini, boy bo'lganimizda nimaga sezmayapmiz deganlarga javob shuki, azizlar, bunda ikkita shart bor. Mana shu ikkita shartni bajarishligimiz kerak. Alloh birinchi aytayaptiki, o'zlari ishlab topgan mablag'laridan, halol mablag'lardan deyap. Demak, bizni topadigan joyimiz halol bo'lishi kerak. Birovda haqqa aralashib qolmaslik kerak. Savdo qilyap turganimizda birovda haqqa yo taroziga xiyonat, yo materialga xiyonat bo'lmasligi kerak. So'zimizda rostgo'ylik bo'lishi kerak. Mana shu demak, topgan mablag'imiz halolmi? Endi ikkinchi shart, sarflayap turgan joy ham joyi bo'lishi kerak. Nomunosib joyga tushib qoladigan bo'lsa, u shart yo'qoladi. Buni misoli mana go'yoyinki dehqonlar birinchi tanlaydigan narsasi nima? Yerni tanlaydi. Agar yer balbaliteti eng yuqori bo'lsa, eng zo'r bo'lsa, mana shu yerni eng zo'r unumdor holati o'ylagandan ko'ra hosil unumdorroq bo'ladi. Ozgina mehnat bundan ham unumdorroq bo'laveradi. Mana shu yerdan murod nima desa, mana shunga o'xshagan joylari, ehsonni joylariga topib turib qilish kerak. Ikkinchisi, shu yer zo'r bo'lganda urug' aynigan bo'lsa, ya'ni mablag'imizga birovda haqqi aralashib qolgan bo'lsa, u urug' chiqmaydi. Chiqsa ham aynigan urug' bo'ladi. Shu ikkala tomonidan ham bajarilsa, keyin aytilgan hosil bo'ladi. Shuncha azizlar, topib turganimizni ham haloldan topib, sarflayap turgan joyimiz ham joyiga borsa, inshaalloh Alloh taoloning va'dasi haq. Innalloha la yukhliful mi'ad. Alloh hargiz va'dasiga xilof qilmaydi. Umid qilamiz, mana bunday qalbi o'ksiz kanodorlarga mana berilib turgan ehsonlar joyi, xursandchilik joyi, mana qalblari qancha xursand bo'ladi, qancha ko'ngli ko'tariladi. Alloh taolo barcha ehson qilib turgan azizlarimizni ehsonlarini qabul dargoh aylab, ajrlarini doim ziyoda qilsin. Bu farzandimizga ham Alloh shifoi komilalar ato qilsin. Endi Umidjon, sizni ham charchatib qo'ymaymi endi? Qarmoqni yasab turasiz, endi kelamiz endi. Bo'ptimi? Hozir qarmog'ingiz ham yo'q ekan-ku. Baliq ushaymiz desak. Olib kelaylikmi? Yetmadingiz-ku, olib keling endi.